Assalomu alaykum. O'zbekiston Finlandiya pedagogika instituti, sanatshunoslik fakulteti, umumtexnika fanlari va texnologiyalar kafedrasi. Fan o'qituvchisi Nahalboy, bugungi fanimiz texnologik jihozlar xavfsizligi. 3-chi ma'ruza Chilangarlik korxonasining texnologik xavfsizligi va ishlab chiqarish sanitariya va gigiyena talablari. Mavzuda mavzumuzning rejasi Chilangarlik o'quv ustaxonasida o'tkaziladigan ishlarning turlari. Ikkinchisi Chilangarlik o'quv ustaxonasida talabalarning ish o'rni. Uchinchisi o'quv ustaxonasida xavfsizlik texnika qoidalari. Xo'p, Chilangarlik o'quv ustaxonasida o'tkaziladigan ishlarning turlari. Chilangarlik o'quv ustaxonasi o'tkaziladigan amaliyotda ishlatiladigan asosiy material bu metal hisoblanadi. Chilangarlik o'quv ustaxonasida o'tkaziladigan amaliyotda metallar turli chilangarlik asboblari yordamida sovuq holda ishlov beriladi. Chilangarlik o'quv ustaxonasida o'tkaziladigan amaliyot ishlari rejalash, yo'nish, to'g'irlash va qaychi bilan qirqish, egovlash, parma bilan teshish, teshikni ochish va yo'nib kengaytirish rezba qirqish ishlari olib boriladi. Talabalar metaldan chilangarlik usulda buyum yasaganda yoki ishlaganda eng muhimi chilangarlik ishlarini ma'lum bir tartibda bajarishdir. Dastlab metaldan zagadovka tayyorlash yoki uni tuzatish ishlari bajariladi. Bu ishlar tayyorgarlik ishlari deyiladi. Chilangarlik o'quv ustaxonasida o'tkaziladigan amaliyot ishlarida barcha talabalar ko'rgazma buyumlar tayyorlashda va modellashda qatnashadilar. Har xil buyumlar va ko'rgazmali qurollarning detallari donalab tayyorlanadigan amaliyotlarda talabalarning texnik bilimi, ko'nikma va malakalari bo'lishi, ya'ni detal yasashda jarayonlarni to'g'ri bajarish talab etiladi. Bu rasmimizda metalga ishlov berish ustaxonasining tuzilishi keltirib o'tilgan. Ularning joylashishi hammasi. Keyingisi Chilangarlik o'quv ustaxonasida talabalarning ish o'rni. Chilangarlik o'quv ustaxonasida muayyan ishni bajarish uchun ajratilgan asbob-uskunalar, zarur chilangarlik moslamalari bilan ta'minlangan joy talabaning ish o'rni deb ataladi. Dastgoh. Dastgoh bu chilangarlik ishlari bajaradigan maxsus stol. Dastgoh taxtasi tunuka, linoleum yoki faner bilan qoplanadi. Asboblarni solib qo'yish uchun dastgohda javonlar bo'ladi. Dastgohning balandligi 809 mm, uzunligi 1200 mm, eni esa 7-800 mm bo'ladi. Dastgohlar bir o'rinli va ko'p o'rinli bo'lishi mumkin. Ko'p o'rinli dastgohlarda teskilar orasidagi masofa 1200 mm bo'ladi. Bu yerda chilangarlik dastgohi keltirilgan. Bularda birinchisi bir o'rinli dastgoh. Ularning qismlari keltirib o'tilgan. Birinchisi dastgoh oyoqlari, ikkinchisi dastgohning ish o'rnini, uchinchisi himoya turi, to'rtinchisi chizma qo'yiladigan joy, beshinchisi nazorat o'lchov asboblari turadigan tokcha, oltinchisi elektr lampa, yettinchisi gira ya'ni teski, sakkizinchisi asboblar turadigan galdon, to'qqizinchisi o'rindiq. Keyingi rasmlarda chilangarlik dastgohlarining yon tomonidan ko'rinishi va uni o'lchamlari keltirib o'tilgan. Bunda zamonaviy chilangarlik dastgohining ko'rinishi birinchi rasm, ikkinchisi chilangarlik teskisining tuzilishi. Bu chilangarlik teskisi asosan qo'zg'aladigan chaq va qo'zg'almaydigan chaqlarga bo'linadi. Bu chilangarlik teskisini bo'yiga mos holda o'rnatilishi. Insonning yoki o'quvchilarning bo'yiga mos holda chilangarlik teskisi o'rnatiladi va unda
ishlov bersa bo'ladi. Birinchi rasmimizda qo'limiz 90 gradus burchak asosida bo'lishi kerak. İkincisi, kolumuzun tırsak kısmı iyakke doğru duruşu kerak. Teknolojik harita belgilengen teknolojik jarayonga qat'iy rioya qilish teknolojik intizom ataladı. Teknolojik intizomga rioya qilish ishlab chiqarishning normal borishini, mahsulotning yuqori sifatli bo'lishini, sifatsiz mahsulot ko'payishi va buyum tannarxining kamayishini ta'minlaydi. Teknolojik intizom. Metallarga ishlov berish ustaxonasida ishlarni bajarishda intizomga va xavfsizlik texnika qoidalariga qat'iy amal qilish belgilangan. Mehnat intizomini saqlang. Xavfsizlik texnika qoidalariga qat'iy amal qiling. Birinchisi, o'qituvchining ruxsatsiz ish o'rnini tashlab ketmang. Uskunalarga ortiqcha teginmang. O'quv mashg'ulotlarida boshqalarga xalaqit bermang. İkincisi, metalga ishlov berish ustaxonasiga kirganda maxsus ish kiyimida bo'lish, kiyimning barcha tugmalari qadalishi, kiyim yengidagi manjet, qo'l uchini siqib turish yoki tugmasi qadalgan bo'lishi kerak. O'qituvchi tomonidan berilgan topshiriqni belgilangan tartibga rioya qilgan holda bajaring. Ishni texnologik xarita asosida yoki ko'rsatilgan usullar bilan olib boring. Keyingisi, metalga ishlov berishda teskillar ishga yaroqli bo'lishi, unga qistiriladigan buyumlarni mahkam tutib turishi, dastgohlarga puxta o'rnatilishi kerak. Teskillarning jag'lari nosoz bo'lmasligi shart. Teskillarga detallarni o'rnatishda ularni qotirishni faqat qo'l kuchi bilan bajaring. Keyingisi, bolg'a, yog'och to'qma kabi zarb beruvchi asboblarning dastalari pishiq yog'ochlardan tayyorlanishi va ular puxta o'rnatilgan bo'lishi lozim. Keyingisi, zubila, chekkich kabi zarb ta'sir etuvchi asboblarni kallaklari ezilmagan bo'lishi kerak. Ezilgan bo'lsa, ezilgan kallakli asboblardan foydalanishga ruxsat etilmaydi. Keyingisi, chilangarlik dastgohida ishlanganda ehtiyot to'sig'i mustahkamligini tekshirib ko'rish kerak, ya'ni setkasini. Mo'rt metallarga ishlov berishda ulardan uchib chiqqan metal kukunlari ko'zga tashlanmasligi uchun ehtiyot ko'zoynagini taqib olishi kerak. Ish o'rnini tartibli va toza tuting. Ish joyini metal parchalari va kukunlardan faqat shotka yordamida tozalash kerak. Agar qo'l bilan tozalaydigan bo'lsak, qo'limizga kirishi mumkin. Xavfsizlik texnika qoidalariga rioya qilinganda yoki shikastlanish holati yuz berganda darhol o'qituvchiga xabar berish kerak bo'ladi. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.